2026-yil mana 18-iyun sanasi Surxondaryo Denoda bo'g'oz sigir so'ragan aka-ukalarga mana shu bo'g'oz sigirimiz sotiladi. 2 kun, 3 kun плюс-минус tug'adi, xudo xolasa. 4 ta so'zkasi ham ishlaydi. Uyni moli dehqondan so'ragan aka-ukalarga narxini qancha deymiz aka buni? Narxini 25 million so'm, Surxondaryo bo'ylab доставка. 25 million so'm bo'g'oz 2-3 kunda tug'adi. Endi o'g'il qiz tug'ishi xudodan xayriga biror narsa o'tib beramiz. Доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin mana. Yuvoshligiga garantiya mana bo'g'ozimizni qiziqqan aka-ukalar bemalol telefon qilishaveradi. 2-3 kunda tug'adi. Aka qoringa. 3-qoringa. Bir xil 10-20 deydigan aka-ukalarga aka tishlarini bir ko'rsating. Mana qiziqqan aka-ukalar tishlari pakiday bo'lib turibdi. Aka telefon nomerini ayting. 50lik kodi bilan 50lik kod 040 040 5103. 5103 raqamlariga yana ham ekranga bir qoldiramiz. Qiziqqan aka-ukalar bemalol telefon qilishaveradi. Mol ko'p aka. Izi ko'p, xohlagan mol tovib beramiz. Доставка sini kelishtirib Surxondaryo bo'ylab tekin qilamiz. Qiziqqan aka-ukalar bemalol telefon qilishaveradi.